video syomka qilish jarayonida shunday vaziyatga duch kelamiz. Bu bitta sahnani masalan bitta kamera emas, 2ta, 3ta, 4talab kamera syomka qilishi mumkin. Va mana shu syomkalarni montaj qilish vaqtida Adobe Premiere programmasida ularni hammasini bitta liniyaga qo'yib, terib chiqish kerak bo'ladi montaj paytida. Terib chiqish uzoq vaqt oladi. Lekin bu ishni osonlashtirish uchun maxsus plugin bor, bu Plural Eyes plugini. Salom do'stlar, Technosmart kanaliga xush kelibsiz. Siz bilan men har doimgidek G'ayrat Alimboyev, videograf, montajyor hamda texnoblogerman. Bugun Adobe Premiere programmasiga bag'ishlangan ajoyib plugin Plural Eyes plugini haqida gaplashamiz. Ushbu pluginni men videoni opisaniyasiga qoldiraman. Siz u yerda mutlaqo bepul uni skachat qilib olishingiz mumkin maxsus silka orqali. Videoni skachat qilib olganingizdan so'ng mana bunaqangi papka hosil bo'ladi sizda. Shooter site degan papka. Mana shu papkani ichini ochganingizdan so'ng setup hamda readme degan tekstovi dokument ko'rishingiz mumkin. Tekstovi dokumentni birinchi o'qib chiqish kerak. Bu yerda ushbu pluginni ustanovka qilishdan oldin bir necha talablar bor. Bu antivirus programmalarini o'chirib qo'yishni maslahat beraman. Shuningdek, Adobe Premiere, boshqa After Effects, boshqa programma, ortiqcha programmalarni o'chirib qo'yish kerak ustanovka vaqtida. Plugin ustanovkasi qiyin emas. Setupga bosasiz, setup ochilgandan so'ng darli qilib ketamiz. Распаковка файлов bo'lyapti bu yerda. Bo'ldi, mana pluginimiz ustanovka bo'ldi. Bu pluginda bir juda ham yaxshi tarafi hech qanaqangi ключ registratsiya, shunaqa narsa, mayda-chuyda narsalardan o'tish kerak emas. Hammasi ichiga уже tayyor qilib qo'yilgan. Bor yo'q, shuni ustanovka qilsangiz bo'ldi. Ustanovka bo'lgandan so'ng Adobe Premiere programmasini ochamiz. Programmaning yuqori qismida mana bu yerda Windows oknasi bor. Mana shu Windows oknasiga kiramiz hozir. Bu yerda extensions degan joy chiqadi. Mana o'zi ko'rsataman sizga. Mana bu Windows extensions hamda shu yerda Plural Eyes 4 degan vkladkani ko'rishimiz mumkin. Bu bizning mana shu pluginimiz hisoblanadi. Bu pluginni men hozir bitta to'y misolida ko'rsataman. Bu yerda to'y montaj jarayoni bo'lyapti. 2ta kamera syomka qilgan bu to'yda. Va 2ta kamera to'yda boshidan oxirigacha uzmasdan syomka qilingan. Mana shu 2ta kamerani biz bir-biriga joylashtirib sinxronizatsiya qilib chiqishimiz kerak. Xo'sh, buni sinxronizatsiya qilish uchun mana shu sekvensiyamiz ochilgan. Sekvensiyamizga hozir ko'rsataman. Mana bu V1 hamda A1 ga birinchi kamera qo'yilgan. Mana shu birinchi kamerani videosi. Buni ajratish uchun rangini hozir o'zgartirib qo'yay. Masalan, purple qilib qo'yaylik. Mana bu yuqoridagisi esa V2 hamda A2 daroshkadagi videomiz, bu ikkinchi kameraniki. Buni ham rangini hozir o'zgartirib qo'yaman, shu sal bir-biridan farq qilib turish uchun. Mana shu sekvensiya ochilgan, mana bu vecher degan sekvensiya ochilgan. Mana shu sekvensiyada turgan holatda Windows oknasiga kiramiz, extensionga kiramiz hamda Plural Eyes tugmasiga bosamiz. Bu yerga ortiqcha hech qanaqangi harakatlar qilish kerak emas. Muhimi bitta joyga e'tibor berish kerak, mana bu yozuvga. Sequence Vecher is ready to synchronize deyapti. Ya'ni mana shu Vecher deb nomlangan sekvensiya sinxronizatsiya qilishga tayyor deyapti. Agar siz mana shunaqangi yozuvni ko'rgan bo'lsangiz, значит, hamma narsa joyida. Agar sekvensiyada qanaqangidir muammolar bo'lsa, mana bu yerda is ready to synchronize deb chiqmaydi, balkim sizga qanaqangidir o'sha ashibkalar borligini ko'rsatib beradi. Shundan so'ng mana bu sariq knopkamiz bor, synchronize knopkasi, mana shu knopkaga bosasiz va sinxronizatsiya jarayoni boshlanadi. Bu pluginda ishlashi asosan ovozga qarab teradi. 2ta kamerada syomka qilingan ikkalasini ham ovozlarni bir-biriga solishtirib chiqadi. Har bir minutini, har bir masalan 5 daqiqasini ichidami bir-biriga solishtirib chiqadi-dagini mana shu videolarni ketma-ketligiga qarab ustma-ust qo'yib joylashtirib chiqadi. Bu jarayon tugagunicha qisqacha reklama qilib o'tmoqchiman o'zimni kanalimda. Bu kanalda biz foto va video texnika haqida shu bilan birga Adobe Premiere programmasiga bag'ishlangan video darsliklarim ham bor, ularni ko'rib chiqishingiz mumkin. O'zim videograf, montajyor hamda o'sha mana blogerlik faoliyatimni ham olib boryapman. Kanalimda faqat foto va video texnika haqida emas, balki ham har xil telefonlar, smartfonlar, kompyuter, noutbuklar haqida ham
gaplashib o'tamiz. Qiziq bo'lsa sizga albatta mana shu mavzu, albatta kanalga obuna bo'lib, podtrzymka qilib turish uchun like tugmalarini bosib, bitta ajoyib qiziqarli kommentariya ham yozib qoldirishingiz mumkin. Bundan men albatta juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Mana do'stlar, sinxronizatsiya jarayoni ham tugadi. Bu yerda endi mana bu X bilan bu oknani yopib qo'yamiz. Va hech qanaqangi xato kamchiliklarsiz sinxronizatsiya tugadi. Agar sinxronizatsiya jarayonida biron bir kamchilik bo'lsa yoki biron bir videoni to'g'rilay olmasa, mana shu plugin sinxron qila olmasa, qizil mana bu videolarimiz qizil rangga kiradi. O'sha oxiriga yoki mana shu videoni o'sha o'zini joyida qoldiradi. Bu qolgan videolarga qo'shmaydi. Bu yerda hozir ranglari o'zgarmagan, mana shu videolarimiz bir xil ko'k rangda turibdi. Bu degani hamma narsa joyida degani. Endi bu sinxronlashgan videolarimizni montaj qilishimiz kerak. Montaj qilish uchun mana shu hamma videolarimizni tanlaymiz yoki Ctrl Alt tugmasi orqali tanlashingiz mumkin. Tanlagandan so'ng o'ng knopkani bosib, bu yerda Next degan tugma bor, mana bu Next. Mana shu videolar hammasini Next qilib olish kerak. Next qilamiz hamda OK tugmasini bosamiz bu yerda. Nest qilgandan so'ng mana bu yerda ko'ryapsiz, o'sha boyagi video daroshkalarimiz nested sequence ga o'tdi. Bu sekvensiya alohida sekvensiya hisoblanadi. Bu sekvensiyani ustiga, mana shu yashil bo'lgan sekvensiyamiz ustiga yana o'ng knopkani bosib, mana bu yerda multikamera degan tugma bor. Mana shu multikamera tugmasidan enable qilishimiz kerak. Mana hozir bosaman multikamera enable qilasiz va o'sha multikamera rejimi hozir yoqildi. Endi multikamera rejimiga o'tish uchun mana bu panelimizda mana bunaqangi tugmacha bor. Toggle multikamera view deyapti. Mana shu tugmachaga agar siz bu tugmachani ko'rmayotgan bo'lsangiz, mana bu plusga bosgan holda, mana shu plus tugmasiga bosgan holda bu yerdan ushbu tugmachani chiqarib olishingiz mumkin. Mana bu button editor chiqadi, shu yerdan chiqarib olish mumkin bo'ladi. Xo'sh, multikamera rejimiga o'taman men. Multikamera rejimiga o'tgandan keyin bu yerda ko'rishimiz mumkin oknamiz. Ortiqcha oknalar yopib qo'yamiz. Yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Bu to'y Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lgan. O'sha yerda bir akamiz bor, tanishim. U yerda ham o'sha video syomka faoliyati bilan shug'ullanadi va o'zimizda o'zbek xalqimiz bor, bilasiz, u yerda juda ham ko'p o'sha vatandoshlarimiz va ular o'sha yerda mana shu to'ylarni qiladi. O'zimiz oddiy to'y, o'zimizda qanday bo'lsa, ular ham xuddi shunday to'ylar o'tkazadi, faqat 100-150 kishidan iborat bo'lgan to'ylarni qilishadi. Agar qiziq bo'lsa, sizga qiziq bo'lsa, mana shunaqangi to'ylar agar ko'rsating desa, sizga ko'rsataman. Mana shu ZAGS jarayonini, mana bu Toshkentda Kyonavkar deydi-ku, adashmasam, o'sha Kyonavkar jarayonlari, ular qayerga boradi, ana shunaqa jarayonlarni ko'rsatib berishim mumkin. Albatta, agar sizga qiziq bo'lsa, buni kommentariyaga yozib qoldiring. Mana bu program oknamiz 2 qismga bo'lindi. Bu yerda chap tarafda 2 kamerani ko'rishimiz mumkin ishlayotganini va bu yerdagi o'ng tarafdagi oknamiz bu eng главный okna hisoblanadi. Ya'ni siz montaj qilayotgan videoyingiz mana shu o'ng tarafga chiqadi. Siz nimani montaj qilsangiz, mana shu o'ng tarafda nimani ko'rib tursangiz, o'sha oxirgi natija hisoblanadi. Endi bizning vazifamiz mana shu 2 kamera syomka qilgan to'yda eng kerakli joylarini ajratib olib, montaj qilib chiqarishimiz kerak. Buning uchun play tugmasini bosamiz. Hozir mana shu videomiz ketyapti. Bu multikamerada videoni terish juda ham oson. Chap kameradan o'ng kameraga o'tib, kadrlarni terish mumkin. Hozir mana bu kameraga o'tdim men. Ikkinchi kameraga. Mana bu yerda operator boshqa tarafga ketdi. Buni biz to'xtatamizdagini sal orqaroqqa yurgizib, to'g'ri joyini olishimiz kerak. Mana bu yerga o'tamiz. Ozgina qolib ketdi. Tortib qo'yamiz. Bu yerda bir narsaga e'tibor bering, yana tushuntirib o'taman. Siz mana bu o'ng tarafda ko'rayotgan video oxirgi natija hisoblanadi. Bu mana bu 2 kameradan oxirgi natijani biz mana bu o'ng tarafdagi oknaga chiqarib olamiz. O'zi play qilamiz. Mana bu yerda odamlar o'ynayapti.
Mana o'sha jarayonga keldik, play qilamiz va mana ikkinchi kameraga o'tamiz. Oddiy sichqonchani klik orqali o'tiladi, qiyin emas. Xohlasangiz bu kameraga, xohlasangiz ikkinchi kameraga o'tasiz. Multikamerada montaj qilish jarayoni mana shunaqangi bo'ladi. Va mana shu kameralardan o'tib-o'tib bo'lgandan so'ng play tugmasini qo'yib yuborish kerak. Qo'yib yuborganingizdan so'ng mana bu nested bo'lgan sekvensiyamiz qismlarga bo'linadi. Menimcha tushundingiz degan umiddaman do'stlar. Agar tushunmagan bo'lsangiz, videoni kommentariyalarga savollaringiz bo'lsa yozib qoldiring. Men albatta ularni ko'rib chiqaman deganim, o'qib sizga javob yozaman. Shu yerda videomizga yakun yasayman. Agar video yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying hamda kanalga obuna bo'lib bizni kuzatishda davom eting. Oldinda hali juda ham zo'r videolarni chiqarib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.